Hurmatli fermer aka, opalar, agar siz yaylov yerlarni yoki lalmi yerlarni foydalanishga kiritib, o'sha joyda bug'doy ekasizmi, mevali bog' yoki tokzorlarni barpo etasizmi, karom yetishtirasizmi, sabzavot yetishtirasizmi, farqi yo'q. Mana shu ishlarni amalga oshirish uchun siz tomoningizdan sarflanadigan xarajatlar uchun mablag'ingiz yetmay qolsa, bunda Agrobank aksiyadorlik tijorat banki sizga yordamga keladi. Qanday deysizmi? Unda ushbu xabarimizni oxirigacha eshiting va xabarimizni respublikamizdagi barcha mana shunday qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlarni o'zlashtirish maqsadida yurgan fermer aka-opalarimizga maksimum darajada yuborib qo'ying. Prezidentimizning 83-sonli mana bu yerda chiqqan farmoniga muvofiq qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan lalmi hamda yaylov yerlarni o'zlashtirishga kiritish maqsadida va mana shu xarajatlarni moliyalashtirish maqsadida Agrobank aksiyadorlik tijorat banki tomonidan imtiyozli kreditlar taqdim etiladi. Mazkur imtiyozli kreditlar 10 yil muddatgacha 4 yillik imtiyozli davr bilan 14% stavkada taqdim etiladi. Va bunda taqdim etiladigan kreditlarning miqdori har bir gektar uchun 20 million so'mgachani tashkil etadi. Agar sizga ushbu kreditlarni olish tartibi qiziq bo'ladigan bo'lsa, batafsil ma'lumotlarni Suvchilar maktabining mana bu yerda chiqqan 1319 qisqa raqamga qo'ng'iroq qilgan holatda bilib olsangiz bo'ladi. Mana shunday imtiyozlar haqida va berilayotgan imkoniyatlar to'g'risida o'z vaqtida birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, Suvchilar maktabining ijtimoiy tarmoqdagi barcha sahifalarni kuzatib boring hamda obuna bo'ling.